Ha, ona? O'g'lim, shu bozor o'charim ko'payib, xaltalarim og'irlashib qolganini sezmay qolibman. Shu keyin qilaverarsan ishingni, kelib menga qarashib yuborsang bo'lardi. Men shu yerda qimillamay seni kutib turaman. Ona, uydan bozorgacha bir qadam-ku. Robbim senga boshqa ishim tushkunlik qilmasin. Mani hozir vaqtim yo'q, ketishim kerak. Mayli, o'zim bir amallarman. Alo? Qo'ng'iroq qilsam ko'tarmadingiz. Ha, onam bilan gaplashayotgandim. Tinchlikmi, bu narsa bo'ldimi? Ha, yo'q, bozorda ekanlar. Ha, borasizmi? Yo'q, sen tayyor bo'lib tur, 15 minutda oldingda bo'laman, xo'p? Xo'p. Kelmadi. Ha, ona. Assalomu alaykum. Uka, ushbu raqam egasini taniysizmi? Ha, onamning raqamlari. Onangiz avtohalokatga uchrabdilar. Hozir shifoxonadalar. Nima dedingiz? Qo'l telefonlariga qarasak, oxirgi marotaba siz bilan gaplashgan ekanlar. Shunga sizga qilaverdik. Qayerdasiz? 10 daqiqada yetib boraman. Hayır. Aytdim ularga. Bolamni qo'rqitmanglar deb. Qo'rqitvordi. Ha, Qaysari meni olib ketgani kelsang bo'lmasmidi? Har kun olib ketaman endi. Yaxshi ko'rgan taomlaring tayyorlamoqchi edim. Tayyorlab berasiz. Endi har kun tayyorlab berasiz. Sizni bir sekunddan og'iz qoldirmayman, aya. Ey, mehribonim. Sizni yaxshi ko'raman. Endi har kuni o'zim sizni olib kelaman. Umuman og'ir narsa ko'tarmaysiz. O'zim doktorlarga qarayman. Mana kapelitsalar ham qilibdi-ku, ayajon. Hojon. Doktor! Doktor, oyi! Doktor! Doktor, oyi! Oyi, men boshqa qilmayman. Onajon, yaxshi bola bo'laman. Ya Rab! Kechir meni, boshqa ularga qilmayman. Oyijon, chaqirganingizda kelaman. Nima qilib qo'ydim? Nima qilib qo'ydim? Nahotki bir soat avval aynan shu onasini deb asabiylashgan bo'lsa, qandaydir bir qiz bilan uchrashaman deb onasiga yordam berishni ko'p bildi. Koshki edi. Koshki edi nadomat chekishimizdan avval onalarimizning qiymatlarini bilsak. Ey farzand, shuni yaxshilab o'qib ol. Kimki onasining oyog'i ostida xizmatkorday yashasa, qavmning boshi ustida sayyid bo'lib yashaydi.